Qadrli o'quvchilar, Zakovat o'yinimizni navbatdagi sonini boshlaymiz. Eshiting. Bu epizodda rais buvaning mashinasi yurmas edi. Chunki uning права si yo'q. U gunoh ish qilgan. Barcha o'z mashinasida yurgan bir paytda rais buva kolxozchilarning mashinalarini olib qo'ygan edi. Sabab o'zi minolmaganligi uchun. Faqat savol, epizoddagi bu mashinani topib bering, vaqt ketdi. O'rmonning bor adog'i, hatto moviy osmonning bor adog'i, ammo oliy tafakkurda sarhad yo'q. Bu olamning jumbog'i ko'p, bu olamning so'rog'i ko'p, bu olam Birinchi savoldan uchtasiga javob bergan 9-sinf. Cheksiz.